Bismillahirrahmanirrahim. İslam dini. Müellifler: Ahmet Muhammed Dursun, Muhammed Şerif Cüman. İman şartları. 1. Allah Taala'ya iman. Kişi hamma narsani yolg'iz Alloh taolo yaratganini, undan o'zgiga sig'inib bo'lmasligini, u komil sifatlar bilan sifatlanganini, aybi nuqsondan pokligini qalbi bilan tasdiqlab, tili bilan iqror bo'lsa, Alloh taologa iymon keltirgan bo'ladi. Alloh taolo zoti va sifatlarida yagonadir, qadimdir, mavjudligining avvali yo'q, doimdir, mavjudligining nihoyasi yo'q, tirikdir, biluvchidir, qodirdir, ixtiyorlidir, istaganini qiladi. So'zlaguvchidir, eshituvchidir, ko'ruvchidir. Alloh taolo jism ham, javhar, ya'ni modda ham, araz, rang, hid kabi ham emas. Uning surati va shakli yo'q. Alloh taolo biror tomonda va makonda emas. Alloh taoloning borligi zamon bilan belgilanmaydi. Alloh taolo ismlari, zotiy va fe'li sifatlari bilan hamisha bo'lgan va bo'ladi. Alloh taoloning birorta ismi va sifati yangi paydo bo'lmagan. Alloh taoloning zoti va sifatlarida o'xshashi yo'q, aksi yo'q, tengi yo'q. Alloh taolo hech bir narsaga muhtoj emas. Alloh taolo oxiratda mu'minlarga ko'rinadi. Hamma narsa Alloh taoloning xohishi, hukmi va taqdiri bilan bo'ladi. Alloh taolo barcha narsani biladi. Hamma narsaga qodirdir. Alloh taoloning sifatlari. Alloh taoloning sifatlari azali va abadiydir. Alloh taoloning sifatlari 8 ta. Hayot, tiriklik. Alloh taolo tirikdir. Ilm, bilish. Alloh taolo hamma narsani bilguvchidir. Qudrat, qodirlik. Alloh taolo hamma narsaga qodirdir. Sama, eshitish. Alloh taolo oshkor va pinhonni eshituvchidir. Hech narsa unga maxfi emas. Basir, ko'rish. Alloh taolo hamma narsani ko'radi. Hech narsa undan yashirin emas. Iroda, xohish. Alloh taolo xohlagan narsa bo'ladi, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Kalom, so'zlash. Alloh taolo so'zlaguvchidir. Takvin, yo'qdan yaratish. Alloh taolo olamni yo'qdan yaratgan. Hamma narsaning yaratuvchisi Alloh taolodir. Bu sifatlardan hayot, ilm, qudrat, sam'a, basir, iroda va kalom sifatlari Alloh taoloning zotiy sifatlaridir. Takvin sifati Alloh taoloning fe'li sifatidir. Alloh taolo fe'li sifatlarining barchasi takvin deb ataladi. Alloh taoloning hech bir sifati maxluqlarning sifatiga aslo o'xshamaydi. Allohning go'zal ismlari. Payg'ambarimiz alayhissalom bunday marhamat qilganlar. Alloh azza va jallaning 99 ta go'zal ismlari bor. Kim ularni yodlasa va o'qisa jannatga kiradi. Alloh taoloning go'zal ismlari bulardir. Alloh, yakka yagona ma'bud. Rahmon, ne'matlarni beruvchi. Rahim, qiyomatda mu'minlarga rahim qiluvchi. Malik, hamma narsaning egasi. Quddus, barcha ayblardan xoli, mutlaq pok. Salom, nuqsonlardan salomat, tinchlik, xotirjamlik beruvchi. Mu'min, iymon va omonlik beruvchi. Muhaymin, hamma narsani saqlaguvchi. Aziz, barchaning ustidan g'olib. Jabbor, oliy qadar ulug'. Mutakabbir, kibriyosi va ulug'ligi behad. Xoliq, mutlaq yaratuvchi, vujudga keltiruvchi. Bori, yo'qdan bor qiluvchi. Musavvir, maxluqotning har biriga surat beruvchi. G'affor, bandalar aybini kechib mag'firat qiluvchi. Qahhor, barcha ustidan g'olib. Vahhob, ko'plab ne'matlarni behisob beruvchi. Razzoq, ko'plab rizq beruvchi. Fattoh, ko'p narsalarni ochuvchi. Alim,
hamma narsani biluvchi, qobil ruhlarni, qalblarni qabz etuvchi, tutuvchi, bosit ruhlarni, qalblarni keng qo'yuvchi, hofiz pasaytiruvchi, masalan kofirlar martabasini, rofi ko'taruvchi, masalan mu'minlar martabasini, muiz aziz qiluvchi, muzil xor qiluvchi, sami' har bir narsani eshituvchi, basir har bir narsani ko'ruvchi, hakam hukmi o'tuvchi, adil mutlaq adolat qiluvchi, latif o'ta lutf ko'rsatuvchi, qobir hamma narsadan o'ta xabardor, halim g'azabi qo'zimaydigan va iqobga shoshilmaydigan, azim azamati beqiyos ulug', g'afur ko'p mag'firat qiluvchi, shakur oz amalga ko'p savob beruvchi, ali martabasi oliylikda benihoya, kabir har narsadan ulug', hafiz har bir narsani muhofaza qiluvchi, muqit barcha moddiy va ruhiy rizqlarni yaratuvchi, hasib kifoya qiluvchi, jalil sifatlari ulug', karim ko'plab ato qiluvchi, raqib hech bir zarrani ham qo'ymay nazorat qiluvchi, mujib duolarni ijobat qiluvchi, vasi' hamma narsani biluvchi, rahmati barchaga shomil, hakim har bir narsani hikmat ila qiluvchi, vadud barcha yaxshiliklarni ravo ko'ruvchi, majid shon sharafi va qadri behad yuksak, boif xalqlarga payg'ambarlar, kishilarga hikmat yuboruvchi, shahid barchaga shohidlik beruvchi, haq o'zgarmas sobit zot, haqni yuzaga chiqaruvchi, vakil saqlaguvchi, qovi kuchli, matin mashaqqat bilmas, vali muhabbat qiluvchi, nusrat beruvchi, hamid barcha maqtovlar ila maqtalgan, muhsi barcha narsaning hisobini olgan, mubdi hamma narsani avvaldan bor qiluvchi, muid yo'q bo'lgan narsani qayta bor qiluvchi, muhyi tiriltiruvchi, mumit o'ldiruvchi, hay tirik abadiy va azali, qayyum yaratganlarini doimiy nazorat va hifz qiluvchi, vajid xohlagan narsasini topuvchi, majid ulug'lik va sharaf sohibi, vohid yagona bitta bo'linmas, somat barchaning istagani, qodir cheksiz qudrat sohibi, muqtadir juda qudratli, muqaddim oldinga qo'yuvchi, muaxxir orqaga suruvchi, avval hamma narsadan avval bor bo'lgan, oxir hamma narsa yo'q bo'lganda boqiy qoluvchi, zohir borligi ayon, botin ko'zlardan pinhon maxfiy narsalarni biluvchi, voli hamma narsaga voli ega, mutaoli nuqsonlardan yuqori turuvchi, bar ulug' yaxshilik qiluvchi, tavvob bandalarni tavbaga yo'llab ular tavbasini qabul qiluvchi, muntaqim zolim va osiylardan intiqom oluvchi, afu af etuvchi, rauf o'ta shafqatli va mehribon, malikul mulk borliq egasi, zul jalali val ikrom sharaf va kamol, karam va ikrom egasi, muqsit adolati bilan mazlumlarga nusrat, zolimlarga jazo beruvchi, jami' qayta tiriltirib jamlovchi, g'oni hammadan va barcha narsadan behojat, mug'ni behojat qiluvchi, moni' man qiluvchi, dor xohlaganiga zarar qiluvchi, nofi' manfaat beruvchi, nur munavvar qilguvchi, hodi hidoyat qiluvchi, badi' yo'qdan bor qilguvchi, boqiy mangu boqiy qoluvchi, voris
mavjudotlar yo'q bo'lganda ham boqiy qoluvchi, roshid, to'g'ri yo'lga irshod qiluvchi, yo'llovchi, sabur, o'ta sabrli, osiylarni azoblashga shoshilmaydi. Ikkinchi, farishtalarga iymon. Farishta arab tilida malak deyiladi. Uning ko'pligi maloikadir. Alloh taolo farishtalarni nurdan yaratgan. Farishta malaklar borligiga hamda Qur'oni Karim va payg'ambarimiz hadislarida bayon etilgan ularning sifatlari va vazifalariga ishonish iymon shartlaridan bo'lib, inson ularga iymon keltirmagunicha mu'min bo'lmaydi. Farishtalar Alloh taoloning maxluqi, bandasidir. Ular kufr va gunohlardan pokdir. Ular doimo Alloh taologa to'at ibodatda bo'lishadi. Ular erlik va ayollik sifatlari bilan sifatlanmaydi. Farishtalar insonlar kabi yeb ichishmaydi, uxlashmaydi. Ularda shahvat yo'q. Farishtalar Alloh taoloning izni bilan turli shakllarda ko'rina olishadi. Alloh taolo farishtalarni ko'p qanotli qilib yaratgan. Ularning ba'zilarida 2tadan, ayrimlarida 3tadan, ba'zilarida 4tadan, ayrimlarida esa bundan ham ko'p qanot bor. Farishtalar Alloh taoloning hukmini bandalarga yetkazish, arshni ko'tarib turish, jannat va do'zax ishlarini bajarish, odamlarning ishlarini kuzatib, amallarini yozib yurish, insonni doimiy muhofaza qilish, ruhlarni qabz qilish va boshqa vazifalarga mukallaf etilgan. Jabroil, Mikoil, Isrofil, Azroil alayhimussalom farishtalarning ulug'laridir. Jabroil alayhissalom vahiy yetkazishga, Mikoil alayhissalom Alloh bergan rizqlarni tasarruf qilishga, Isrofil alayhissalom qiyomatdan ogoh etuvchi surni chalishga, Azroil alayhissalom insonlar jonini qabz qilishga mukallafdirlar. 3. Kitoblarga iymon. Iymonning yana bir sharti Alloh taoloning rasullari va nabiylariga nozil qilgan kitoblariga ishonishdir. Alloh taoloning hamma kitoblari uning kalomi, so'zi va vahiydir, maxluq emasdir. Ularning hammasi bir kalomdir. Nazm, o'qish va eshitish jihatidan bir nechtadir. Bu e'tibordan nozil bo'lgan kitoblarning eng afzali Tavrot, Injil, Zabur va Qur'oni Karimdir. Bu 4 kitobning eng afzali Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karim nozil bo'lgach, qolgan barcha kitoblarni o'qish va yozish bekor bo'lgan. Chunki ulardagi hukmlar muayyan xalqqa yo'llangan edi. Qur'oni Karim hukmlari esa butun insoniyatga qaratilgan. Tavrot Musa alayhissalomga, Zabur Davud alayhissalomga, Injil Iso alayhissalomga, Qur'oni Karim esa payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga yuborilgan. Qur'oni Karim hukmlari qiyomatgacha o'zgarmaydi. Biror harfi ziyoda yoki kam bo'lmaydi. Dillarda va dillarda saqlanib boradi. Qur'oni Karimni o'qish ibodat hisoblanadi. 4. Payg'ambarlarga iymon. Payg'ambar forscha so'z bo'lib, xabar yetkazuvchi degan ma'nodadir. Arabchada rasul, nabi deb ataladi. Iymon shartlaridan yana biri Alloh taoloning hamma payg'ambarlariga istisnosiz ishonishdir. Payg'ambarlarning vazifasi iymon keltirib, to'at ibodat qilgan insonlarga jannat bashoratini qilish, kufr va isyonda bo'lgan insonlarni do'zax azobidan ogoh etish, insonlarga dunyo va din ishlarida ular muhtoj bo'lgan narsalarni bayon etishdir. Payg'ambarlarning barchasi odam naslidan, gunoh, kufr, tug'yondan asralgan pokdir. Aql va ibodatda komildirlar. Ularning barchasi bir dinda, islom dinidadir. Zero, ularning barchasi o'z qavmlarini faqat Alloh taologa ibodat qilishga, uning uluhiyatiga, rububiyatiga, ism va sifatlariga shirk keltirmaslikka da'vat qilishgan.
Ular zimmalariga yuklangan vazifalarni to'la ado etishgan. Payg'ambarlarning avvali Odam alayhissalom, oxirlari Muhammad sallallohu alayhi vasallamdirlar. Odam va Muhammad alayhissalomlar oralaridagi davrda o'tgan payg'ambarlarning adadi haqida qat'iy dalil bo'lmaganidan ularning umumiy sanog'i aniq emas. Shuning uchun ular adadini ma'lum bir son bilan chegaralash joiz bo'lmaydi. Qur'oni Karimda 25 payg'ambarning nomi zikr etilgan. Bular Odam, Idris, Nuh, Hud, Solih, Ibrohim, Lut, Ismoil, Ishoq, Yaqub, Yusuf, Ayyub, Zulkifl, Shuayb, Musa, Harun, Davud, Sulaymon, İlyas, Al-Yas'a, Yunus, Zakariya, Yahya, İsa ve ahirgi Peygamber Muhammed aleyhimussalamdırlar. Uzayr, Luqman, Zulqarnayn nomlari ham Qur'onda kelgan. Ulardan bazıları Nabi, bazıları Validir. Adam, Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Muhammed aleyhimussalam shariat sohiblari bo'lishgani uchun ulul azm payg'ambarlar deyiladi. Payg'ambarlardan kimlarga Jabroil alayhissalom vahiy keltirgan bo'lsa, ular rasul deyiladi. Jabroil alayhissalom vahiy keltirmagan, o'zga vositalar orqali vahiy kelgan payg'ambarlar nabiy deyiladi. Rasul nabiy deb ham ataladi, ammo nabiy rasul deyilmaydi. Rasullar fazilatda nabiylardan ortiqdir. Kitob kelgan rasullarning fazilati kitob kelmagan rasullarning fazilatidan balanddir. Ulul azm rasullar barcha rasullardan fazilatlidir. Ulul azm rasullarning afzali Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdirlar. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Payg'ambarlarning sayyidi va oxirgisi Sarvari koinot Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalib ibn Hoshim ibn Abdumannof sallallohu alayhi va sallam fil yilida Robiul Avval oyining 12-chi kechasida Iso alayhissalom tavalludlaridan 571 yil keyin Makkada tug'ildilar. Bu milodiy 571 yil 21 aprelga to'g'ri keladi. Otalarining ismi Abdulloh, onalarining ismi Aminadir. Quraysh qabilasidandirlar. Otalari Abdulloh tijorat uchun Shomga boradi va qaytishda Madinada vafot etadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yetim holda dunyoga keladilar. An'anaga muvofiq bu zotni Sa'd qabilasidan Halima ismli ayol emizadi. Uning xonadonida Shaqqi Sodir Muhammadning ko'ksilarini yomonliklardan tozalash hodisasi ro'y beradi. Hazrati Muhammad aslo gunoh qilmaganlar, butlariga sig'inmaganlar. Bu zot 6 yoshga kirganlarida onalari vafot etadi va bobolari Abdul Muttalib tarbiyasida qoladilar. 3 yildan so'ng bobolari ham vafot etadi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 579-595 yillarda amakilari Abu Tolib tarbiyasida bo'ladilar. Ulg'ayguncha tijorat safariga boradilar. Amakilarining qo'y echkilarini boqadilar. Hadicha ismli Makkaning boy va baoburu ayoliga tegishli tijorat mollarini Shomga olib boradilar. U kishi ishonchli Yaxshi xulqli bo'lganlari uchun Xadicha onamiz o'zlari sovchi qo'yib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan turmush qurishadi. Bu paytda janob payg'ambarimiz 25 yoshda, Xadicha onamiz esa 40 yoshda edilar. 610 yili Ramazon oyining Qadr kechasida janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makka yaqinidagi Xiro g'orida ibodat qilayotganlarida Alloh taolo Jabroil alayhissalom orqali ilk vahiy Qur'oni Karimning Iqro surasidagi avvalgi 5 oyatni nozil etdi va shu tariqa
bu zotning payg'ambarlik risolatlari boshlandi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam 63 yil umr ko'rib, hijratning 11-yili, Robiul avval oyining 12-chi dushanba kuni milodiy 632-yil vafot etdilar. Hujrai saodatga, ya'ni Oyisha onamizning hujralariga dafn etilganlar. U Madinadagi Masjid-i Nabaviyya ichida. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning risolatlari boqiydir. U zotdan so'ng hech bir payg'ambar bo'lmaydi. Bu zot butun insoniyatga va jinlarga rasul etib yuborilgandirlar. 5. Oxirat kuniga iymon. Oxirat Qur'oni Karimda bir necha nomlar bilan, jumladan qiyomat, soat, yawmul hisob, oxirat, tomma, soha, haqqo, voqi'a va boshqalar bilan atalgan. Oxiratga, ya'ni qiyomatga ishonish iymonning yana bir shartidir. Oxiratga ishonish Qur'oni Karim va hadis-i shariflarda oxirat haqida kelgan barcha narsalarga, qabrda ikki farishtaning savol qilishiga, qabr azobi va ne'matiga, oxirat kuni oldidan bo'ladigan alomatlarga, qayta tirilishga va hammaning to'planishiga, hashrga, nomai amallarning berilishiga, kishining savob va gunohlari hisob qilinishiga, mezon, taroziga, havzga, sirotga, shafoatga, jannat va do'zaxga, ularning ahllariga hozirlangan ne'mat va azoblarga ishonish demakdir. Qiyomat Isrofil alayhissalomning birinchi sur tortishlari bilan boshlanadi va dunyo hayoti tugaydi. 6. Qadarga iymon. Qadarga yaxshilik ham, yomonlik ham Alloh taoloning irodasi, xohishi, yaratishi bilan bo'lishiga ishonish iymonning yana bir shartidir. Hamma narsa va harakat, jumladan inson xohishi va ixtiyori yaxshi yoki yomon, qachon yoki qayerda va qancha bo'lsa-da, Alloh taoloning irodasi, ilmi va yaratishi bilan bo'ladi. Inson Alloh taolo unda yaratgan ixtiyor bilan tanlagan amaliga yarasha, yaxshilik bo'lsa savob, yomonlik bo'lsa gunoh oladi. 7. O'lgandan so'ng qayta tirilishga iymon. Iymonning yana bir sharti o'lgandan so'ng qayta tirilishga ishonishdir. Alloh taoloning amri bilan Isrofil alayhissalom 2-chi sur tortganlaridan so'ng barcha jonzotlar, jumladan insonlar tiriladi. Ularning asl jasadlariga ruhlari qaytariladi. Va ular qabrlaridan chiqib mahshargohga to'planishadi hamda hisobga tortilishadi. O'lim insonning dunyo hayotidagi faoliyatiga nuqta qo'yuvchi va oxirat hayotining boshlanishini bildiruvchi bir marra. Inson o'lishi bilan uning oxirat hayoti boshlanadi. Mo'minlar o'limdan keyin tirilib, mahshargohda to'planishlariga, qilgan yaxshi va yomon amallardan hisob berishlariga iymon keltirishlari vojibdir. Amallar haq tarozusi mezonda tortilib, yaxshi amalli iymonlilar abadiy orom farog'at maskani jannatga kiradi. Iymonsizlar va ayrim gunohkorlar do'zaxga tashlanadi. O'lishdan keyin tirilishning muhim hikmati bor. Modomiki dunyoga kelgan ekanmiz, bu yerda bir qancha islomiy, insoniy vazifalarimizni o'tashimiz, Allohning buyurganlarini bajarishimiz kerak bo'ladi. Bunga osiylik qilganlar esa Allohning g'azabi va jazosiga duchor bo'ladilar. Oxiratdagi baxtli, saodatli va osoyishta hayot bu dunyodagi qilgan amallarimizga, savobli, xayrli ishlarimizga bog'liq. Qur'oni Karimda biz sizlarni yerdan yaratdik, yana unga qaytarurmiz va qiyomat kunida sizlarni yana bir bor undan chiqarurmiz. Toha surasi 55-oyat deyilgan. Buni inkor qilish Qur'onni inkor etishdir. Bu esa kufr mujibdir. O'limdan so'ng qayta tirilmoqqa ishonish iymon shartlaridan biridir. Mo'minning aqli bilan
Kofirning aqli shu nuqtada farqlanadi.